Assalomu alaykum, obunachilar. Mana bugun yana sizlar uchun Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Jarari mahallasida Suyun akamiz xo'ralari kelganmiz. Elita Hisori qo'chqor qo'zilardan izlayotgan obunachilar Suyun akamizga aloqaga chiqasizlar. Suyun aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Husanjon, yaxshimisiz? Zo'r aka, o'zi zo'rmi? Qo'zilar elitni zo'rlarini olib chiqishga aka, nechi bosh keldi aka? Qo'zini zo'ri kelgan, 55 bosh. 55 bosh. Ha, 8 ta urg'ochi, 47 47 erkakdan bor. Ha, 8 ta urg'ochisi bor. Ha, Surxondaryo machaydi qo'zilari. Surxondaryo machayli qo'zilar akalar, obunachilar. Tojikistondan o'tgan. Asli tay otasi. Tojikistonmi? Ha, onasi ham tojikistonlik, otasi ham buni. Чисто elita Hisor. Mana shunday zot bo'ladi akalar, qaranglar. Qo'ch Qurbonliqqa boqib taxlayman degan obunachilar telefon qilib aloqaga chiqasizlar akalar. Yosh oyliklar qanday, Suyun aka bilan? 5 oylik, 4 oylik, 5 oylik qo'zilar. 4 oy, 5 oylik. Bu shishaday bo'lyapti-ku akajon bular. Shakday bo'lyapti, mana ko'ring. Sariqlarni qarang mana. Sariqlarni, mana qoralarni qarang, qoralarni qarang. O. Chin yetilibdi aka lekin. Qo'yga qo'yadi degan mana. Mana nasllikka ham o'qiveradi akalar. Aka, qo'zilari zo'r ekan aka, narx navosi nechi pul qo'yamiz endi bularni? Narx navosini 4 million deyapman, kelishamiz. Ya unday demang aka, kelishtiring, qo'zi zo'r ekan. 9 dan bersin. Yo, mayda chuyda emas aka, 36 dan beraman, bo'ladimi? Yo'q, ulardan to'g'ri kelmaydi. Ya to'g'ri kelmaydi demang. Uyda emas, menga qarangda. 38 dan bersin, olsin. Ya 38 demang, bir gap gapiraman aka. Suyun aka, obunachilarimiz olsin. Erta xudo xohlasa rahmat aytsa, 3 million 700 mingga ketaveram. Yo'q, Dastavka qilib berasiz 12 ta To'g'ri viloyatga. kelmay, urg'ochilarni ham ko'ring, 8 tasi E uni sog'liq qo'ydan ziyod. to'g'ri kelmaydi demang, keng bo'ldi aka. Ha, sog'liqlarni qarangda. Sog'lig'i ham juda zo'r bo'lib qolibdi aka. Qo'ydan. Bo'ldi, qo'yni maqtay o'tmang, narxi o'zini maqtasin aka qo'ydi. 3 million 700 mingdan bo'ldi, bor aka, 12 ta viloyatga dastavka. Bo'ldi, 12 ta viloyatga. Ya unday demang, shu 3 million 700 ming so'mdan bor aka, bo'ldi. Mana obunachilar shoshilib qolinglar. Ularni ko'rsin. Ha, 3 million 700 mingdan mol. Tortishib, talashib obunachilar uchun 3 million 700 mingdan shoshilib qo'yinglar, pastga nomer qoldiraman. Like bosib obuna bo'lishni unutmanglar obunachilar.